بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيز قرآن مخلصları قرآن kerimini öğrenemiz kürsatuğunin tamaşabirleri Mene Allah Subhanahu ve Taala'nın merhameti bilen sizler bilen yine didarlaşıp durumuz Parvardigari olam bugungi ko'rsatuvda o'rganadigan ma'lumotlarimiz, ilmimizni o'zi manfaatini, barakotini bersin. Ko'rsatuvimiz avvalini Qur'oni Karim oyatlarini tilovat qilish bilan boshlasak, Alloh o'zi madadkorimiz bo'lsin. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما صدق الله العظيم Ötken ko'rsatuvlarda biz alifbo harflaridan ayrimlarini, ya'ni aniqrog'i alif va hamza harflarini o'rganib o'tgan edik. Bugun navbatdagi harflarni o'rganishga o'tamiz. Bugungi o'rganadigan harflarimiz alifboda 2-chi, 3-chi, 4-chi o'rinda turadigan harflar, ya'ni b, t va s harflari hisoblanadi. Haqiqatda bu harflar bu uchala harf bir-biriga o'xshash harflar. Endi biz ba harfiga kelsak, ba harfi ba undoshi ikki labning o'zaro keskin to'qnashishi bilan hosil bo'ladi. Mana bu suratda namoyon qilib ko'rsatib qo'yilgan. Endi mashqlarni ham o'zingiz o'qib bersangiz. Xo'p. Ba bi bu ab ib ub ba u ba bu abi abu a a ba u abai Mana muhtaram azizlar ba harfi va uning mashg'ulotini o'rganib o'tdik. Navbatdagi harf ta harfi hisoblanadi. Ta undoshi tilning oldi qismidagi 3 yuzasi deb aytamiz biz. Tilning 3 yuzasi deganda tilning sal 3 dan ichkariroq joyi nazarda tutiladi. Mana shu joyini milkka qattiq urish bilan talaffuz etiladi. Ta undoshining talaffuzida qaraqa bir qoidani ustozlarimiz eslatishadi.
ya'ni uning talaffuzida havo chiqarib yuborish hodisasi bo'lar ekan. Ya'ni sokin bo'lib, xosatan sokin qilib aytilganda at deganimizda havo dimlanib qoladi. Shu dimlangan havoni chiqarib yuborish kerak bo'ladi. Buni tajvid ilmida hams sifati deb aytilar ekan. Masalan at desa ta eshitilmay qoladi. Demak, dimlangan havoni qo'yib yuborish kerak. At deb talaffuz qilinsa, mana shunda ta undoshi, ta harfi to'liq talaffuz etilgan va to'g'ri talaffuz etilgan bo'lar ekan. Endi ta harfining mashqini o'rganib o'tsak. Bir narsani men eslatib o'tmoqchiman. Mana oldingi ba harfida ham, bu yerda ta harfida ham, keyingi boshqa harflarda ham biz avval birinchi satrda harfning fatha, kasra va zamma harakatlari bilan o'qilishini o'rganamiz va mana shunda harfning so'zning boshida qanday keladi, so'zning o'rtasida qanday keladi, so'z oxirida qanday kelishi bittadan misol bilan ko'rsatiladi. Har bir harfni, demak, birinchi fatha bilan o'qilayotgan shakli bu so'zning boshida kelish shakli hisoblanadi. Ikkinchisi kasra bilan o'qilgan shakli bu ikki tomonga birikib kelgan shakli, ya'ni so'z o'rtasida kelgan shakli hisoblanadi. Va uchinchi zamma bilan o'qiladigan shakli bu harfning so'z oxirida faqat o'zidan oldingi harfgagina birikib kelgan shakli hisoblanadi. Va mana shu qoida hamma harflarda izchil davom etgan. Endi mana mashqni o'qishga o'tamiz. Ta ti tu at it ut ta u taba atubu abitu tabu'a taibuna. Shunday qilib mana ta harfi va unga tegishli mashqni ham o'rganib oldik. Endi qaraqa navbatdagi harf sa harfini siz tomoshabinlarimizga o'rgatib o'tsangiz. Xo'p. Sa harfi sa undoshi til uch yuzasi bilan kurak tishlarining qiridan, ya'ni mahrajdan havo oqimining erkin sirg'alib o'tishi bilan hosil bo'ladi. Bu suratda ko'rsatib qo'yilgan. Fa fi su as is us sa'u sabtu sabitu isbatu asaba subutu. Rahmat qor aka, bir narsani bir taqqoslasak bo'ladimi? Masalan fa undoshining talaffuzi xuddi chuchchilab, sani chuchchilab aytadigan odamlarning talaffuzi bor-ku, mana shunga o'xshashib ketadi desak bo'ladimi? Bo'ladi, juda to'g'ri bo'ladi. Albatta, faqat bir narsani men ko'p kuzataman. Fa deganda tilning uchi biroz tishdan oldiroqqa ham o'tsa, fa harfi mukammal hosil bo'lar ekan. Yana shu joyda bir qo'shimcha qor aka. O'sha ba ta sa harflari, o'sha ta harfida hali aytildi, o'sha hams nimasi bo'lar ekan. Endi bundan tushunamizki, o'sha har bitta harfni buni aytishimizdan maqsad har bitta harfni o'zining haqqi bo'lar ekan. O'sha haqqini ado qilgan bo'lar ekanmiz. Mana shu sifatlarni chiqarish bilan, ado etish bilan. Albatta, bu ma'lumotlarni ba'zi bir odamlar masalan murakkab tuyishi mumkin-da, shunaqa vaqtda biz bir narsani eslatsak deyman. Yo'q, bu ma'lumotlarni bir martada tushunmagan odam takroran agar yana bir qunt qilib eshitsa, o'rgansa, ular sodda qoidalar hisoblanadi aslida. Albatta. Va mana shu bilan
Aynısı kund bilen yaxşı özleştirilmen deyken kişilerde biz tol oran malumatını beri oramız. Özleştirilmeyen kişiler tekrar görüş bilen, tekrar köpeytiriş bilen kaydalarını yaxşı özleştirip borsalar, telaffuzları bir yöle mükemmel bulup borsa ve bir yöle mene təcvid bilen örgengen xüsaplanıp kalabiz. Tel örgeni bora uğradı da. Qoraka körsətuvimizning har sonida Rasul Akram aleyhissalatu vesselamning hadis şeriflerden, Kur'an faziletiga dair hadislerden örgənib ötüyabimiz. Juda maraq bilan köpçülükke manzur bo'lyapti albatta. Keling navbatni endi hadis şerifke birsek. Endi qoraka anamızga muvafiq o'sha Qur'onga targ'ib qiluvchi hadislerden aytamiz. Xudo xolosa. İmam Abu Davud, Abu Hurayra radiyallahu anhudan rivayet qiladi. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem aleyhissalatu vesselam aytadılar. Men qara'a al-Qur'ana ve amila bima fihi ulbisa validuhu tajan yawmal qiyamati. Daw'uhu ahsanu min daw'ish shamsi fi buyutid dunya. Law kanat fikum fama zannukum billazi amila bihaza. Kim Qur'onni o'qsa va unda bor narsaga amal qilsa, uning otasiga qiyomat kuni ziyosi bu dunyodagi quyoshning ziyosidan ham yaxshiroq bo'lgan toj kiydiriladi. Endi bunga amal qilganga nima bo'lishini o'zingiz bilib olavering deyilgan. Demak, bu hadisdan biz tushunamiz qoraka, Qur'oni Karimni o'qigan odamning ota-onasiga shunchalik izzat ikrom bo'lsa, Qur'oni Karimni o'qigan va unga amal qilgan kishiga qanchalik ehtirom bo'lishini har kim o'zi bilib olaversa bo'ladi. Shu bilan birga, ya'ni bu hadisni yana bir oladiganimiz foydamiz farzandlarga Qur'on o'qitishimiz va Qur'onni yodlatishimiz juda ham katta ulug' ishlardan bo'lishini bilishimiz mumkin. Alloh taolo mana shunday ulug' savobli ishlarga har birimizni muyassar va musharraf aylasin. Muhtaram azizlar, biz bugün 3 ta harfni o'rganib o'tdik. Ve rejamimiz shundoqki, her bir dersde, her bir ko'rsatuvda mana shunday shakldosh harflarni o'rganib boramiz ve dersning ko'rsatuvining so'ngida 3 ala harf uchun umumiy mashqni ham berib bormoqchimiz. Endi navbat ana shunday umumiy mashqqa. Abati sabatu bata tabutu asbata ba'ba'a ta'ta'a sa'sa'a ba'tu ba'su bisatu subati tathbitu ta'bitu ta'ti. Rahmat qoraka, endi buni har bir o'rganuvchimiz mana shu mashqni o'zi mustaqil ham takrorlab o'rganib olsa inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Muhtaram azizlar, endi navbatni darsga doir topshiriqqa beramiz. Ushbu darsdagi shakldosh harflarning bir-biridan qanday farqlanishini aytib bering. Ya'ni og'zaki o'zingizga o'zingiz yoki biror kishiga aytib so'zlab berish kerak. Mana shunda ma'lumot yaxshi o'zlashtirilgan hisoblanadi. Ushbu 3 harf va undosh tovushlarni yaxshi o'zlashtirib olganingizga ishonchingiz komil bo'lgunicha mashg'ulotni davom ettiring. Quyidagi savollarga javob bering. Ba undoshi qayerdan qanday hosil bo'ladi?
Ve undoshi ushbu darsdagi boshqa tovushlardan qaysi xususiyati bilan ajralib turadi? Qalqalaning ijrosida biror harakatga moyillik bormi? Ta undoshi qayerdan qanday hosil bo'ladi? Sokin ta undoshi qanday aytiladi? Fa undoshi qayerdan qanday hosil bo'ladi? Ushbu savollarga javob berish darsning yaxshi o'zlashtirilishiga xizmat qilish barobarida bu borada malakamiz oshib borishiga turtki bo'ladi va ma'lumotlarni yaxshi o'zlashtirish mashg'ulotlarini davom ettirish uchun O'zbekiston musulmonlari idorasining rasmiy sayti Muslim.uz saytiga murojaat qilishingiz so'raladi. Alloh subhanahu va taolo bu darsda o'rgangan bilimlarimizni o'zi manfaatli aylasin. Qaraqa endi bugungi ko'rsatuvimiz oxirini ham Qur'on tilovati bilan yakunlasak. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن وَنِسَاءِ الْمُؤْمِنِينَ يُدْنِينَ عَلَيْهِنَّ مِنْ جَلَابِيبِهِنَّ ذَلِكَ أَدْنَى أَنْ يُعْرَفْنَ فَلَا يُؤْذَيْنَ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Rahmat qoraka. Mana azizlar, bugungi ko'rsatuvimiz orqali sizlar bilan yana Qur'on ziyosi bilan ichu tashlarimiz munavvar bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo kelgusi ko'rsatuvimizda yana diydor ko'rishimizni o'zi nasib aylasin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته